Hey, assalamu alaikum barchaga. Bugun yangi vlogim yaxshi kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yana qarshilarda Javhir Hamjonov. Bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan ajoyib faqatgina bir bora, bir marta bo'ladigan vlog bu. Bu vlogimizning nomi ko'rganlaringizda past yozib qo'yganimda kameram haqida. Ha, bugun kameram haqida gaplashamiz. Bu kamera mana o'sha vlogimni boshidan mana hozirgacha va bundan keyin ham men bilan doimo birga bo'lib keladigan va doim masalan zeriktirmaydigan holda ajoyib sifatli vloglarni olib boramiz. Bu kameramning nomi Canon EOS 550 da. Ko'rib turganingizdek juda ham ajoyib kamera. Mana doimo har doim yonimda bo'lib kelgan kameram mana shu bo'ladi. Bu kameram ikkinchi kameram bo'ladi. Bundan oldin ham birinchi kamera olganman. U kameram Canon edi. Bu bunaqa kamera nima uchun kerak desizlar? Bu kamerani dam lensini aytaman 18-55 lensi dedim. Bu birinchi kameramni lensi bo'ladi. Ikkinchi kamera bu kameramni olganimda buni lensi kichkina edi. Shuning uchun lensini olganim yo'q va o'zimni lensimda qola qoldim 18-55 lensim. O'zim uchun juda ham yoqadi. O'zimga yoqadi, juda ham ajoyib. Effektlari juda ham ko'p, xohlagan effektlar, xohlagan tarzingizda yoki video olasizmi? Rasm olasizmi? Nima olsangiz ham o'ziga o'zingizga moslashtirib olsangiz bo'ladi. Bemalol xohlasangiz qorong'i bo'lsin, xohlasangiz ertalab bo'lsin, xohlagan paytda, xohlagan joyingizda qatti bo'lsa, albatta sizga yaxshi sifatli rasmga olib beradi yoki bemalol vlog qilib video ishlasangiz bo'ladi. Va albatta sizga har doim kamerani oldida juda ham katta foyda beradigan narsa bu, unutmanglar. Bu chiroqlar bo'ladi. Softbox bilasizlar. Juda ham ko'p odamlar softbox ishlatadi. Ya'ni bu o'sha chiroq bo'ladi, lampalar. Albatta yorug' joyda qanchalik yorug' bo'lsa, shuncha kamera sifatli o'zini sifatini ko'rsatib bera oladi. Shuning uchun har doim kamera orqasida albatta ya'ni yorug' bir chiroqmi yoki o'sha softboxmi, ya'ni nima bo'lsa, ana o'sha narsa turish kerak. Kamera olganlardan keyin bilasizlar, xohlasanglar mana Gorilla Pot olinglar. Gorilla Pot ham yaxshi yoki Gorilla Pot olmasanglar ham bo'ladi. Men Gorilla Potni nima uchun olganman? Bitta joyga qo'yib vlog olish uchun. Agar bitta joyda turadigan bo'lsa, vlog olish uchun yoki qayoqqadir qo'yib qo'ysam bo'ladi. Masalan, daraxt kamnodirga hamda qishaytirib ilib qo'ysam ham joyida turadi. Ya'ni qishayib-pishayib ketmaydi. Joyim mustahkam, yaxshi ishlangan. Ajoyib. Doimo menga yordam berib keladi. Ya'ni kamchiligi yo'q, hali kamchiligini ko'rmadim. Bu Gorilla Pot'da va sizga doimo kerak bo'ladigan mana yonida fleshka bo'ladi. Doimo mana shunaqa fleshka olinglar. Bu kameraga faqat kamera uchun moslashtirilgan fleshka. Albatta mana shunaqa fleshka olinglar. Ya'ni adapterini olib, keyin telefonning kichkina fleshkasini umuman tiqmanglar. Bu juda ham zarar. Albatta o'zini fleshkasini olinglar. Fleshkalar ham unchalik ancha qimmat bo'lmasa kerak, chunki men hali O'zbekistondan kameram uchun hech qanaqa narsa olmaganman. Shuning uchun shulardan iborat. Agar kamera olmoqchi bo'lsanglar, kamera yoki Sony olinglar yoki Canon kompaniyasini kamerasini olinglar, chunki juda ham ajoyib, juda ham sifatli kameralar ishlab chiqaradi ular. Keyin yana Nikon bor. Nikonni unaqa yaxshi bilmayman. Menimcha adashmasam, rasmlarga juda ham sifatli yaxshi olsa kerak. Mikrofonim Boya kompaniyasining mikrofoni, juda ham ajoyib, juda ham sifatli. Hozir sizlar bilan birga buni sinab ko'ramiz. Ya'ni qanchalar bizga yordam berayotganini. Mana ko'rayotganingizda juda ham ovozi juda ham yaxshi beradi. Ko'chaga chiqqaningizda juda ham katta foyda beradi. Ya'ni atrofdagilar emas, aynan sizga ovozingiz birinchilardan bo'lib qabul qiladigan ham tiniq sifatli sizga ovozingizni chiqarib beradi. Albatta montajda ham hech qatti qiynalmaysiz. Agar bu mikrofonni hozir olsak ko'rasizlar qanaqa ovozda bo'lishini. Mana ko'rganingizda qanchalik bu mikrofonni menga foydasi borligi. Balkim uy sharoitida uydamiz, shuning uchun ovoz chali farqlamayotgandir, lekin ko'chaga chiqqaningizda yoki biron bir shovqin joyda, bu joyda yursangiz, albatta buni farqiga yetasiz. Mikrofon nima uchun kerak, nima uchun kerak emasligini mana ko'rganingizda juda ham ajoyib, juda ham katta foydasi bor bu o'yinchog'imizni va ham tavsiya qilaman.
bu kamera haqida albatta olish, bu kamera olish juda ham oson bo'lmagan, juda ham ishlashim kerak bo'lgan, ishlaganman va yig'gan pullarimga birma-bir birinchi kamera olganman. Keyin mikrofon olganman. Va keyin Gorilla Pod olganman. Ya'ni YouTube'ga kirib kelishim juda ham oson bo'lmagan. Avvalambor nimaga desam, chunki juda ham rasxota dedi-yu, ya'ni juda ham ko'p pul ketgan, lekin qancha pul ketganini sizlarga aytmayman, bu sir bo'lib qolsin va buningcha menga albatta oyijonim yordam berganlar, ya'ni mablag' tomonidan mana sponsorim desam bo'ladi oyim va har doim hech qachon oyim yo'q demaganlar menga, ya'ni nimadirga qiziqsam, nimadir xohlasam albatta oyim yordam berib albatta sponsorlik qilganlar shu kungacha. Buni uchun katta rahmat aytaman. Sizlar avvalambor YouTube olamiga kirib kelayotgan odam birinchi telefonda boshlaydi. Bilasizlar, shu gorizontal holda ushlab, ana o'sha holda video olib yuradi. Shunaqa qilib sekin-sekin ko'tarilib boradi. Lekin men YouTube boshlayotganda buni xohlamaganman. Ya'ni kameram bo'lish xohlaganman, albatta kamera ko'tarib, ya'ni kameram bo'lsa, ya'ni yaxshi sifatli videolar qilib borsam deb juda ham katta niyat qilganman va albatta bu niyatimga albatta erishganman va sekin-sekin kamera olganman, mikrofon olganman, Gorilla Pod aytganimdek, mana shularni birma-bir olib, har bitta narsasini alohida-alohida olganman, chunki ular juda qimmat. Shunday qilib boshlaganman. Mana hozir sizlarga ajoyib qiziq-qiziq videolar olib boraman. Buning uchun o'zim xursandman. Sizlarni xursandchiligimni ko'rib, albatta bundan keyin ham so'z beraman, sizlarni doimo yuzingizga tabassum ulashib kelaman. Agar siz telefonda vlog olmoqchi bo'lsangiz, sizga hozir juda ham ajoyib avtofokusli telefonlar chiqqan. Hozir kamera juda ham ajoyib kameraga ega bo'lgan. Mana hozir Huawei P30 ham ko'rdim, juda ham ajoyib. Agar ana o'sha kameradan vlog qilsangiz juda ham ajoyib sifatli chiqadi. Keyin Samsung, hozir iPhone 11 chiqdi. Lekin iPhone 11 dan ko'ra o'sha iPhone 10, iPhone X juda ham ajoyib. Men go'shani kamerasi yoqdi, misol uchun iPhone X kamerasi yaxshi va iPhone 11 dan ko'ra. Va o'shalarni tavsiya beraman. Samsunglar ham juda ham ajoyib chiqqan. Samsunglardan bilasizlar, har doim Samsung juda ham sifatli kamera ishlab chiqarib kelgan shu kungacha. Samsungni ham tavsiya beraman. Ya'ni o'zingizga qarab qaysi biri sifatli, qaysi biri yoqsa, o'shani mana o'shanda telefoningizda gorizontal ushlagan holda juda ham ajoyib sifatli vloglar qilsiz bo'ladi. Hozir kameramdan keyin olgan kompyuterim haqida tanishtirib olaman. Menlarda mana mana shu kompyuter olganman, birinchi bo'lib mana mana shu kompyuterim bo'lgan HP. Mana kunimga hozir yarab turgan kompyuter bo'ladi. Juda ham ajoyib kompyuter. Ya'ni bo'ladi. 1 TB'ga ega kompyuter. Mana shu kompyuter bo'ladi. Mana ko'rganingizda bugun 6-oktyabr, yakshanba. 12dan 28 o'tdi. Bu Wi-Fi bo'ladi. Ya'ni bu mening kichkinagina joyim. Bu mening dodam bo'ladi. Doimo men bilan birga o'qib kelgan. Antaliyaga ketganda mana shu dodamni olgan edim. Mana haligacha men bilan birgalar. Ya'ni hech qat tegishni his qilmagan. Doimo men yonimda papkamda yurardi. Juda ham yaxshi. Va bu mani eski jonajon kompyuterim. Bu kompyuterga gapirishga so'z ham ojiz. Chunki bu kompyuter kichkinaligimda, ya'ni uniq kichkina emas, ya'ni maktabda o'qib yurganimda mana shu kompyuter olgan edim. Juda ham yaxshi kompyuter. Har doim o'yin o'ynashimga juda ham katta yordam beradi. O'yin o'ynab kelganman shu kompyuterda. Juda ham yaxshi. Eski, ya'ni kichkinaligim, ya'ni o'sha maktabda o'qib yurgan paytimdagi narsalar hali-haligacha mana shu kompyuterimda juda ham ko'z tegmasdan yaxshi ishlayapti. Mana bunga keladigan bo'lsangiz, bu bilasizlar, bu kalamka mana shundan iborat. Kompyuterga keladigan bo'lsangiz, kompyuter albatta tavsiya beraman, HP yoki MacBook, yana boshqa qanaqadir kompyuterlar bo'lsa, albatta men birinchi YouTube'ga kirmasimdan oldin boshqa
kompyuterim bor. U kompyuterim Turkiyada qolgan, o'tdi haligacha. O'sha kompyuterimdan kirib yotib turardim. Qardim keyin u kompyuterimga qarasam, juda ham katta-katta video uchun, video montaj qilish uchun u ko'tara olmadi. Ya'ni ko'tardi-yu programmalarni, lekin qotib-qotib ishladi. Shuning uchun majbur bo'ldim. Albatta, endi YouTube'ga yangi kirib kelganim uchun, ya'ni juda qotganim uchun ozgina asabimga tegdi. Shuning uchun ya'ni ozgina ishlasam kompyuter olaman dedim. Keyin yana ishladim. Ishlab, keyin internetga kirdim, internetda qaradim, qarasam, albatta, manbob juda ham ajoyib kompyuter bor ekan. Mana shu HP, internetdan qaradim, juda ham yoqdi menga mana shu kompyuter. Keyin zakaz berdim internetdan. Va 3 kundan keyin qo'limga yetib keldi kompyuter. Keyin kompyuterga kirdim. Albatta, montaj qilishi o'sha eski kompyuterimni o'rganganim uchun bunda faqatgina o'sha dasturlarni, montaj dasturlarini zagruzga qildim. Shu bilan YouTube sekin-sekin boshladim. YouTube boshlashim ham oson bo'lmagan. Sababi juda kamera oldi, juda uyalardim. Sababi faqat kelishi va sekin-sekin hozir adashmasam, ya'ni natija bor. Ya'ni kameraga qarab-qarab, sekin inson o'rganib borar ekan. Va hozir hech bo'lmasa oldingidan qaraganda hozir sal bo'lsa ham, ya'ni o'zgarish bor kameraga qaraganda, unaqacha uyalish yo'q. Va faqat mana shulardan iborat. Sizlarga bu vlogim ham yoqdi degan umiddaman. Qolmasa like bosasizlar. Albatta, bundan keyin ham juda ham ajoyib yoki o'yin keladi, bundan keyin yoki vlog keladi. Mana shundan keyin ajoyib bitta o'yin o'ynaymiz. Juda ham zo'r ajoyib. Hozir telefonga chiqibdi bu o'yin, lekin nomini aytmayman. U ham u o'yinni balki ertaga yoki indinga o'ynaymiz va YouTube tarmog'iga joylayman o'ynashim bilan. Sizlarga albatta yoqadi degan umiddaman. Va obuna bo'lishni unutmanglar. Agar obuna bo'lgan bo'lsanglar, sizlar bilan chaqirqancha bo'ldi. Bundan keyingi vlogda ko'rishguncha xayr-sog'lik bo'linglar.